Значит, бірінші этапты платформа деген небольшой изменение бор структура то что она кратко танше был чем скерри уже лебна значит без двоим гды масана он кадрардик проект борта лайбрери кели были нам бусы карели оз бзы разработ коткен платформа мзы бэкэнды допустим PHP 7 ды иштаты яз откен бусы и симфони компания тарда фойдаланген холды лекен фронты определенный ассетлен ташкет топады то есть канака тур CSS JS файлы бізі ол оны тоткен ды бұны келіс asset packages деген мана asset packages деген репозиторийден тұнып қоткен едік біз канака ты язар дикті шутты броты допустим jQuery деп оздик либо full calendar деп оздик бізге чықар берар деп өттік assetны npm asset олып амытты npm asset олар дикті амытты келіп стайс қылар дикті орымы Command ke Composer txt styles qilib keyin sunovka qilardik. Teris Composer o'rnatardik. Lekin sam po sebe Composer это PHP Package Manager и bu NPM и Bower assetli uchun mo'ljallanmagan narsa. Bu PHP Package uchun mo'ljallangan narsa. Endi asset packages bu hozir o'rtada как gateway vazifasini bajarishga harakat qilyapti, normalni bajaryapti, но по-любому через NPM bu asset packagesdan o'rnatilayotgan NPM Bower assetlarni o'rnatish protsessi juda ham sekin. Слишком секен, уны, масалан, апдейт қылыш, бошқан арсы қылыш, ма қолагенде, бізді қолагенде емасты, бәрі бір қана қадыр, чүнгі бәрі подключаться қылады, нагрузка тұфайлы, оқты оқы туамызы, это бізді кетігір кемейді. Шынан чын бізді нама қылды, короче, нативный NPM, нативный Bower орқалы ұсынуф қықыламыз, қарбітті пакежлен. Мені, масалан, көр осылы, кеті конфигурационы файл бар бұдды, Bower RC и Yarn RC. Как package manager сифатта JavaScript үшін біз ярыннан пайдаланамыз. Package JSON-ге проектті главный рутты Composer JSON бор, Package JSON бор и Bower JSON бор. Үшті нәрсі бор. Composer JSON біз ішлетамызды фақат кені PHP package-лі үшін. 100% на PHP package-лі, который расположен в packages.org. Именно packages.org-ті жойлашкен PHP package-лі үшін біз ішлетамызды Composer-ны. Agarda bu package yo'q bo'lsa, asset packagesda bor bo'ladigan bo'lsa, u narsani biz qaraymiz. U npm assetmi yoki bower assetmi? Mana qarayli, full calendar bor, npm assetda ham bor, bower assetda ham bor. Agar bowerdan foydalangan ne rekomenduyusi, chunki namnoga продвинутый bo'lgan package managerlar bor, bower уже o'zini yoshini yashab bo'ldi, но определенный packagelar borki, ular npmda yo'qdi, bowerda bor. Мұнықы қолатты бізі крайне случайды бауыр іштетамызды. Бауыр емон нәрсеміз, бауыр үші үлішіліп кеген. Ну, агер NPM ассеттен бауырдан бөлінен бұлсы, адназначды NPM ассет ол іштетамызды. Үнді бұ ассет пекеджісті бұ қарелі. Мәне мәне бұ NPM ассет бор, бауыр ассет боры. Қаттан бұдтан ассет пекеджісі чеді бор, кеотты, әтбор беріп қарасылы, оны NPM ассет деген бұсы, бұ npmgs.com деген сайттан олады. Мына asset packages-ның өзі бұл сайтты persist қылады ды, сізге бұтты информацияны шығарып береді версиялары білән ды, и шу орқалы ішлейді. Енді бойге Bower дегені болады, оны Bower asset. Бұл Bower.io деген сайттан олады информацияны. Именді мамын package-ді тұрсын информацияны Bower.io-дан олады. И бұтты өзі шығарып береді. Енді, бізі қанақы бұл ассеттаны бізі проекті ішлетшіміз мүмкін. Bower asset болмызды қанақы ішлеттіміз. Амытты Bower asset и бұдты package name бор. Бұл full calendar деген package name. Енді бұл агер Bower болу деген бұл. NPM-нен болшылды, давайте. NPM, көп 95% package-ан бізі NPM-нен ұнатамыз. 3%, 4%-ларын Bower-дан ұнатамыз. Қолгенларыны, өзімізі, допустим, NPM-ден шығатты ел болу деген бұлсы, допустим, code house-тан или там борды CodePen, или что-нибудь вошаген JS онлайн экзекуторлы на оладыган бусы, уны узымызы zip кочеру олып, или просто сайттан узымызы скачат хуаламызы, ну коды на олып, оттан скачат хуалып, уны специальный фолдерге соламыз. Енді қатке соламыз деген сол. Бізді publish деген фолдер, именно шу publish деген фолдерге хамы ассетлі солынады. Bower ассетлі, Bower деген фолдерге установка болады. Мені курасы, jQuery масалы. NPM ассетлі, Yarner деген фолдер. Нему үшін Yarner? Чүнгі бізі Yarn деген специальный package manager-на фолдерінамыз. Мәнам Yarn RC. Құрысылам? Package JSON-на ойен фолдерінамыз. Yarn деген package manager. Қайсы? Деген мәнам асылан көрті Bower. Bower үкі бұ, именді ке, мәнам npm install gbower қылып, global install қылынады, и Bower install-дып, любой library-ін оны торшы мүмкін.
de endi yarim nima yarim ham xuddi shunga o'xshagan js package manager mana yarim package.com bu dependency manager dependency management system xuddi Maven, Gradle, допустим, да, Nuget, Composer, o'xshagan package manager, endi nima uchun bu JS uchun mo'ljallangan. Bu tez ishlaydi, aningi NPM ga qaraganda tezroq ishlaydi. Keyin bitta fichasi bor, NPM bu narsa yo'q, fichasi konkretni u package'ni o'rnatadigan lokal direktoriyani ko'rsatish mumkin bunda. Spetsial konfiguratsiya bilan, ya'ni RSD ko'rsatib qo'yilgan, cache folder qo'ying, modules folder ko'rsatib qo'yilgan. Endi yarimdan, demak, NPM dan o'rnatayotgan mana bu assetlarimizda NPM assetlar bor-ku. Bizda ustunovka bo'ladi yarnir ichiga, yarnirga folderga. Bower assetlarimizni ustunovka bo'ladi bower ichiga. O'zimizni qo'limizdan skachat qilib oladigan library'larimiz bor-ku, ular GitHub ichiga ketadi. Mana GitHubni ham folderga kategoriyaga solib, shu yerga solib qo'yamiz. Bower bilan yarnirni biz kategoriyaga sola olmaymiz. Chunki u ketma-ket tushadi ular hammasi. NPM o'rnatayotgan library ketma-ket mana shu tushib ketaveradi. Bower ekan GitHubdan skochat qo'yotganlarimizni shtobi bardak bo'lib ketmasligi uchun biz kategoriyalarga kiritib qo'yamiz ichida уже mana bunaqa folder, i folder ichida mana CSS JS fayllar turadi. Bowerdan o'rnatayotganlarimizda ham xuddi shunaqa formatda mana o'zini JS CSS fayllari joylashadi. Ko'rasizmi? jQuery'niki masalan, bu yerda yarim degan xuddi shunaqa. Mana lib ichida o'sha CSS JS fayllar o'zini bo'lsa. Shu formatda. Endi qanaqa biz hozir folder structure ko'rib oldik. Вот. Qanaqa biz proyektni protsessing qilamiz. To'g'ris mana library ichiga kirdik. Antan interfeysi, interface допустим, images, images slider. Ya'ni biz olishimiz kerak chotki sliderni. Bu yerda hozir qaraydi, birinchi hozirgacha aytib o'taman, bunga o'tishdan bu ikkinchi masala klass qilamiz, o'zimiz yuz cho'zilib ketib qoladi. Maksimum 10 minut qilamiz videoni. Bu bunga o'tishdan oldin bitta ishni amalga oshirishimiz kerak. Demak, Composer JSON-ni bizda e'tibor qaratsangiz, bu yerda mana kartiklar bor, eta normalni, hamda NPM assetlar bordi. Anaqa NPM assetlar. NPM assetlar bular normalni. Hamda NPM asset bor ekan. Ko'rasizlar? Bu NPM asset masalan. Unda pastda mana bitta ham mana NPM asset bor ekan. Mashin NPM assetlarni biz polisi yarim bilan usunib qilib chiqishimiz kerak. Composer'dan udalis qilgan holda 100% yarim bilan o'rnatamiz. Mana ko'rasizlar, hammasi NPM assetlar. I bower asset ham bor ekan, 2 ta, 3 ta. Skorey всего bu NPM'da bo'lmagan bular. JSON'ga e'tibor qaratasizlar, JSON'ning oxirida anaqa virgul bo'lish kerak emas. Biz mana JSON kratko tushunib olishimiz kerak. Bower JSON to'g'ri bu ham JSON'da. Hamma konfiguratsiyalar ham dependency ichiga yoziladi. I dependency yozilishi qanaqa bo'ladi? 2 ta kavichka bo'ladi, o'rtasida dependency yoziladi. Mana bu dependency yoziladi. Hamitki. Deb 2 nuqta qo'yiladi, keyin versiyasi yoziladi. Mana full kalendar bo'lsa, mana bu versiyasi. Masalan, mana versiyasi ham yoziladi. Bowerni ko'radigan bo'lsa, e'tibor qaratamiz, hozir versiyalari bosgan paytimiz edi. Jitti, mana releases degan joyda versiyasi turadi. Mana versiya V431 oxirgi versiyasi, stable versiyasi yoziladi. I agar yana darsh olib ketadigan bo'lsa, darsh olib ketamiz adnoznach, oxirgi verib qo'yiladi. Endi lekin belgi qo'yib duplikatni qildinglar, hamki yozdinglar deb o'zing keyingi library'dan yozib chiqdinglar, oxirgisida virgul bo'lish kerak emas. Virgul o'chirib qo'yishingiz kerak. Tushunarlimi? Bu virgul bo'lsa, virgul bo'ladigan bo'lsa, JSON incorrect JSON deb aytadi. Xuddi shunaqa formatda nimaga ham yarim package JSON-ga ham. Mana package JSON bu yerda imini nimaga yoziladi bu narsa? Mana dependencies-ga. Mana ko'rasizlar, dependencies-ga shortga yoziladi. Dev dependency pustoy turadi, mana mana shortga yozib ketiladi. Ketma-ket. Library-ning oxirgisida aytganda virgul bo'lmaydi. Tushunarlimi? Buni komandani razrabotka qilishingiz kerak, obязательно, lekin bu narsa uchun nima sizga kerak bo'ladi? Hozir mana ishni boshlash uchun nima kerak sizga? iDrive yuklanib Antman tashlagan folder develop projects all i theory oxirgi 06. Mana shu folderga kirasizlar, go to dir bo'lsasizlar. Go to dir ochib beradi. De mana shu projects all degan folder ochib beradi. Tepaga chiqib, mana buni bunday rename qilib, agar rename qila olmasangiz, olib log hunter bilan olasizlar, chiqadi. Antman unlock and rename deysizlar. Bosib, keyin antman buni rename qilib, okay bosib ochish kerak. Shundan keyin folder rename bo'ladi. Rename bo'lgandan keyin ham go to dir bosasizlar, mana bu zip fayllarni hammasini ko'chirib olasizlar mana bunga i raspakovas qilasizlar. Hammasini o'zingiz qilib bo'ldi, o'zingizlarni olib keladi. O'zingiz qilasizlar extract to current folder qo'yasizlar. Shundan keyin уже proyekt ustida ishlashingiz mumkin bo'ladi.
уже мен буни мен сутда ишлайсиз. Мен мисалан тушундингизми? Dependency qanaqa o'zi? Composer JSON-da xuddi shunaqa formatda. Oxirda ha, yo'q, terminaldan o'rnatmaymiz. Faqatgina mana bu yerda qanaqa bo'ladi? Hozir men sizga tushuntirib beraman. Hozir ko'z yozib chiqaman, yozib chiqiladi-da, keyin qanaqa bo'ladi? Mana bu yozib chiqiladi hammasi. Keyin mana bu scripts degan folder bor. Cross ham scripts degan folder. Yozib chiqiladi-da birinchi. Qotib qoldi. Qoladan chiqib ketamiz. Birinchi chotga qilib yozib chiqiladi. Ham JSON-dagi, uchala JSON-ga yozib chiqiladi. Masalan, PHP package-da mamutga yoziladi. Mana mana NPM assetlar bor-ku. Bularni mana date dropper-mi? Mamutga o'tib, package JSON-ni yoziladi mana date dropper. Bo'lsa, yoki composer-dan prema mana narsa bor. Mana olar ekanmiz. 2.0. Mana shuni olamiz-da, mana package JSON-ga tashlaymiz. Noqul. Qara, hozir birinchi composer transform qilingan zadachamizda nima iborat. Mana bu date dropper masalan bu yerdan yo'qotishimiz kerak. Pastga tushirib yuboramiz, chunki bu ajratilgan narsalarni bunda chiqarib olamiz. Ctrl X qildik. Hamdiki package JSON ga o'tamiz. Mana turib date dropper size qildik. Composer JSON ga o'tamiz. Versiyasini Ctrl X qildik. Package JSON ga o'tib, buni versiyasini yozdik. Oxirgi virgul turadi, oxirda virgul. Duplikatni tashlaymiz. Ya duplikatda nima qilamiz? Chunki o'zimizga udobniy bo'lishi uchun pusta o'qib qo'yamiz-da, mana ham pusta o'qib qo'yamiz. Oxirda virgul bilan turadi. Duplikatni tashlaysan, keyin composer JSON ga o'tib formulani olasan. Общий ko'chirsak. Ha? O'sha spiskka bilan olsak mana qayerda turdi-yu? Mana qilsak bo'ladi, bitta ish qilsak bo'ladi. Mana qilib yozib o'tirmasdan kallani ishlatamiz-da, bitta ish qilamiz. Package JSON-ga o'tmand, slide qo'yamiz. Qarab, sen общий olsang bor, npm asset degan joyi bor-da. O'chirib chiqishing kerak. Xato ora qanaqa taqlab olib, bitta o'chirib beradi. Shunaqa qilsak ham bo'ladi, buni ko'chirib olib. Mana npm assetli bo'lsa, bavr assetdan ajratib olish kerak. Bavr assetdan naqa chiqarib qo'yamiz. Mana, endi aslida oldik, package JSON-ni slide qildik. Archive bilan. Mana buni bordi-yu, column selection mode degan narsa bor, editda, mana column selection mode. Qanaqadir kimat bor. Shift qarishmasin. Ya, eng zo'r variant, ha? Qara bu yerda. Mana anaqa. Column selection. Naq qilib, naq qilasan, bo'ldi. Tushib. Bu ishlaydi. Deb ham versiyalari bor. Endi mana state qilding. Mana shunaqa formatni qo'yib chiqasan. Keyin xuddi shunaqa formatda bavrga ham qo'yib chiqiladi. Bavr mana ikkita bavr assetimiz bor edi. Qani o'sha? Mana ikkita bavr asset. Olamiz buni ham. Endi qara composer nima ish oxirini terminal olib qo'yamiz. Bavr assetga qo'yamiz. Yo'q qilib. Hozir bu cancel o'chib qoldi. Yana yoqib qo'yamiz. Ve mana hozir ant virgul bo'lish kerak, to'g'rimi? JSON bo'yicha ant virgul bo'lish kerak. Ant o'zi qizarib turadi. Qizarib turgan paytda o'sha paytda bilasizlar nima bo'libdi. Keyin mana bavr ham mana o'rnatdi. Endi nima ish qilish kerak? Endi kirib sotib kirib script kiriladi. Komandani bavrni ham komandani bosib olasan. Nimani bosasan? Shift enter bosish kerak. Shift enter. Yarim bosing. Orzi up to date dot yarim istil. Так, это JSON. Скоранс. Чутен. Я цирфал. А бош покана котган экан мана. Бошка фолвер мана ти. Tiye, tiye üstü işlemi mana bower, mana kırtken kitle bowerim hazır. Yani package'im, mana kırtken package'im kurusla, şutte. Yani yarın log turur. Yine script kiyotu, mana script skrasıyla, ham yarın CMD, shift enter basıstı. Shift enter basmaya patiledi, alıgı, o zaman resolving kaladı. Shift enter basmaya patiledi, sile, ahır geçe bağırgan tahtır neyim, sile ki nakkom yedi. Ama tane choose version de otu, enter basıyorsan. Qaray bo'tdi, короче, versiyalari bo'yicha
versiyasini chuz deyapti. Qara, bunaqa, значит, bu hozir versiyasi ozgina boshqachaga o'xshaydi. Qarang, encoding dependencies full calling menu jest. Qarang, bunaqa versiya npm jest farash keladi. Versiyalarni ko'rish kerak. Mana versions ko'rasizmi? 8.1 npm ni unaqa versiyasi yo'q ekan. Ko'rasan? Npm unaqa versiya yo'q. Tak. Mana qashib bir chiqarib beradigan bo'lsa bor-ku. Bu yerdan tanlamaysizlar. Unaqa chiqyapti, buni tanlamaydi. Buni sizlar nimada composer deb qoldirasizlar, deb boshqa topish kerak. Npm js deb bu narsa versiya yo'q-da, ko'rasizmi? Qolganlariniki bor, bunaniki yo'q. Hozir fulkanlarda olmay, bir o'rta versiyani tanlab olaman. Mana именно конфликтный bo'lgan mana versiyalar bor-ku, to'g'ri kelmagan versiyalar. Mana couldn't find any version dot. Couldn't find mi, значит, bu yerda sizlar buni to'xtatasizlar-da protsessni. Ammo undan versiyasini correctni qo'yish kerak o'shani, o'sha library-nikini. Tushunasizmi? Prosta men kodda ko'p qo'yib yubordim-da. Kodda obyomni qo'yib yubordim, o'shaning uchun shunaqa chiqdi. Buni shu kerak mana bu library-larni olib tashlaysizlar-da, ammo qaytarib qo'yasizlar. Oldingi versiya nimaga? Composer-ga. Mana bu library-lar bor-ku, shuni bu yerdan chiqarib tashlaysizlar. Bittan text file-ni state qilib qo'yasizlar. Composer o'ziga paket state turamiz. Composer'dan keyin nima qilib olamiz? Endi bitta scratch fayl yaratamiz shu o'zida. Composer text file. Mana bularning versiyasini biz correctni qo'yishimiz kerak-da, nimadan olib? npm js'dan olib. Xo'p, mana bu JSON'ni ko'rdim. Endi hozir keyingi etapda bizani interfeys, hozir sizlarning asosiy ishingiz nimadan iborat? Mana bu assetlarni to'g'ri shu kompozitorga transport qilish, uni produmis qilamiz, ikkita uchta problemlarni olib tashlasa, уже hammasi normal o'ynatadi. Hozir masalan, bu yerdan shu problemlarni olib tashlagan holda qanaqa variantda bo'ladi? Ko'rishimiz mumkin. Olib tashlasamiz, temp assetga status qo'yamiz hozir bizni. Boyga skriptni zapiskas qilamiz. Boyga skript ichida nima bor? Mana skript ichiga e'tibor bersangiz, Bower'dan ham sizga qoladi, Bower install qiladi. Tepaga chiqadi, install qiladi. Oddiy narsa, ko'p narsa. Yo'nalish package.json'dan o'rnatadi hamma narsani. Ko'rasizlar, mana shunaqa problema chiqadi. Bunaqa problema emas, spesialni ko'rsata olmas sizlarga, unexpected token deyapti. Boyga package.json'ga kirgan holda mana bu narsani to'g'rilab qo'yish kerak. Yana zapiskas qilamiz. Resolving qiladi, fetching qiladi. Shu bu toz konflikt bo'lmadi, problema bo'lmadi, 9 ta package bo'ldi. Di. Linking qildi. Endi qayerga tushyapti bu package-lar? E'tibor bersangiz, mana publish-ga kirasizlar. Yarnimga chekasiz, mana tushdi hammasi. Ko'rasizlar? 2 sekundda shaqlab download qilib o'rnatib tashladi. Mana. Endi bu cache bor, bu narsani bu hozir hammasi bu yerga tushyapti. Keyin cache-ga ham saqlab qo'yadi. Mana cache ichida mana yarnim tizib, mana bu yerda saqlab qo'yadi. Node modules. Ana bu yerga kirishgan, sam bu yerga saqlab qo'yadi. Anaqa. D de cache degan narsa bor. Mana cache. Mana bu yerda tushadi, ko'rasizlar? Hozir versiyalarni saqlanib qo'yadi. Bu nima degani? Bu masalan xuddi shu versiyani boshqa folderga ham ustunovka qilmoqchi bo'lsangiz, sizlarda bu narsa уже cache tanlab beradi, sekundda o'rnatib beradi. 2-3 marta lapska chat qilib o'tirmaydi serverdan. Yana xuddi shunaqa ishlaydi. Bower'da ham xuddi shunaqa. To'g'ri, Bower package'dan ham o'tgan o'rnatgandan keyin Bower install qilsangiz bo'ldi. Hozir mana bu yerda projectni ko'rsatyapman. Sizlar ishlaysizlar mana bu folder bilan. Mana ikkita versiyasi bor-da proyektni. D-da, C-da. Mana sizlar mana bu bilan ishlaysizlar. Zsoft ichidan. Bu yerda mana scriptga kirasizlar. O'sha scriptdan mana Bower package'dan shu yerdan o'rnatasizlar. Ko'rasizlar, bu diskachat qiladi i o'rnatib tashlaydi. Все. Nimadir yo'q bo'lsa, mana not found dot. Buni значит topish kerak boshqa joydan. NPM'dan yoki boshqa joydan topish kerak. Tushunarli? Kratka tushunarli bo'ldimi?